O'zbek eli nomardga qo'l bermagan el, urush ko'rgan ammo qochoq ko'rmagan el, Registonni quruq gapga qurmagan el. Bunday elga tulkilar mas, sherlar kerak. Ajdodlarla faxrlanmoq kerak, ammo bobom undoq, bobom bundoq deyish xato. Daholarning avlodi ham bo'lsin daho. Men Temurman, men Boburman derlar kerak. Minbarlarda shoirman deb to'kma viqor. Chala chulpa mashqlaringni yoqib yubor. Yozolmasang qalamingni qo'y, iftixor. Qofiyalar.